Vaqtida to'y qilish mush qizali o'g'avallarga nihoyatda bak foydali. Hozir nurg'ulg'a o'g'avallar to'y qilishdan qo'rqash psixikasi paydo bo'lib, jamiyatda hatto 30 yosh, 35 yosh kelgandima to'y qilmay, to'ydan qo'rqib o'tib ketib borayotgan yosh yigitlarimiz kundan kunga ko'payyapti. Endi davlatning belgilamasi bo'yicha biz 22 yoshimizda to'y qilsak, nihoyat muvaffaq deb o'ylaymiz. Bütün pishib yetilibmiz 18-20 yoshimizda bütün pishib yetilib o'tmiz. 30 yosh, 35 yoshgacha to'y qilmasangiz, ikkilovchilik tamponlikqa buzg'unchilik qilgan bo'lasiz. Hamma ishda jazosi shu vaqtda berasiz degan. Shunga qancha burun to'y qilsanglar, birinchidan anonizmda shuncha burun qo'llaringni uzalaysizlar. Shu sababdan urug' sifatinglarninki zo'r darajada to'lab ketishning oldini olib o'tdi. Ikkinchidan, qancha burun yaxshi vaqtida to'yingni qilsanglar, qizilchoqlarga ozroq bersizlar, yuqumli kasalliklarga yo'qib qolishning oldini ola olasizlar. Uchinchidan, vaqtida to'y qilgan chig'inglarda farzandlaringlar yosh vaqtlarda farzandlik bo'lgan chog'da odamning aqli quvvati eng zo'r küçük çağda urug' sifatinglarni nihoyat yaxshi bersizlar. Yaşingni yo'g'ina bularmi er kishininki odatda 40 yoshda oshgandan keyin spermisida g'aylik eng tang ko'p ko'rib chiqadi. Shuni yosh vaqtlarda vaqtida to'y qilib, birinchidan yuqumli kasalliklarning oldini olish. Ikkinchidan badanlarninki o'sha anonizm deyotgan yomon illatlardan vaqtida qutulish. Uchinchidan urug' sifatinglarni nihoyat yaxshi chig'ida eng aqlli sifatli farzandlik bo'la oladigan mushunda 3 ta nuqtani qo'lga keltira olasizlar. Endi mushunda vaqtida to'y qilmasanglar, endi mushu qiz o'g'illarninki mushu 22-23 yosh chog'lari deganlik bir-birisiga bo'lgan ehtiyoji eng yuqori pallaga chiqayotgan mezgillari. Mushunda mezgillarda bu badanda amal bor. Mushu bir oilaga kirgan chog'imizda bedenimizde onundan keyin bunda uşaq kasalliklar muddatda burun paydo bo'lmaydi. Yana bir gap, bu qizlarimizning bor tug'utning eng yaxshi yashi necha yosh degan chog'da 23 yoshdan 30 yoshga bo'lgan bu mezgil ayol kishininki tug'ishning eng yaxshi mezgili. Şuna 30 yoshdan burun farzandlik bo'la olganlarning farzandlari nihoyat bak aqlli uşaq tug'iladi. Yosh yo'g'inigan sirmagan chog'da bularmi er kishininki odat spermisi 40 yoshdan oshgan chog'dalar spermisi g'aylik ahvoli ko'lish qarab mangadi. Şuna qancha burun to'y qilsang shuncha yaxshi fikrlarim. Herkes to'ydan qo'rqib, men analizim qilgan, men haroq ichgan, men qizilchoqlarga berib qolgan, endi men bu shunda holatimda men to'y qilsam, men ayolim bilan birga yaxshi o'talarmanmi degandek, bunda xam xiyol dakutikish ishmay, to'y qilish yashinglarga to'shqan chig'inglarda vaqtni keyniga surmay, vaqtida to'yingni qilsanglar, badaninglarga bak foydali.